Do'stlar, Xo'p. Hozir ayolimni sevishimni aytaman. Ha yo'g'i, kimni desang ha mayli. Tabriklaymiz, tabriklaymiz. Qani? Baqaki. Baqaking endi sizdan baqaking. Do'stlar, Xo'p, aylanib ketish biz. Qarab turibmiz, bo'xtam quruq qolgandek. Bu meni ayolim. Bu ayolimni men juda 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 sevaman. O, millati. San qattiq uryapsan, senga taalluqli biz. Qani, qani, xo'sh, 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 xo'sh. Senga bitta savolda. Nimaga meni sevasan? Nimaga? Ha, qo'ying endi, uyaltirmang. Tili shirinda aylanib ketib.